Intriga qilish uchun, intriga qilish niyatim yo'q. Просто o'zini aytiladigan vaqti bor. Auditoriyamni xursand qilgim kelyapti. Nima xursandchilikni bilasizlar, xudo xohlasa. Sizlarni yaxshi ko'raman, inshaalloh aytaman. Ozgina kutsanglar, bugun yoki yo'q, bugun ulgurmayman, ertaga обязательно hammanglarga, xudo xohlasa, aytaman, inshaalloh. Xo'p. Bo'ldi, bu mavzudan chetlashishaylik ozgina rosa, chunki вообще bu mavzuni deb uxlamayotganlar bor ekanda, qarasam. Sizlarni прям seviyorum. Aytamanu, mani armiyam bekorga sizlarni armiya demaganman man. Sizlar hamma yoqni portlatib yuborasizlar. Sizlarni ich ichimdan juda juda yaxshi ko'raman, juda juda. Ko'rmagan bo'lsam ham hammanglarni. Общий hisobda 1 soat yoki 1,5 soat uxlaganman. Shunaqa miyam gandiralayapti. Shuning uchun achchiq kofe ichib oldim, а то rulda уже ko'zim ketib, nokaut bo'lolman.